Shunda Matiz urib ketibdi. Shunda emas. Rostdan Matiz urib ketdi. Menga qara. 15 ming dollar berasan. Ada! 20 ming dollar berasan. Ada! 30 ming dollar berasan. Ada, oyog'imga yotib oldingiz. Aka, sizni sochingiz qaytadan o'sib chiqadimi, maniki qaytib chiqadimi? Man bunaqa summani topolmayman. Xarajatlaringizni qoplab berishim mumkin. Aka, o'zi qimmat joyga yotib oldinglar, aka. Mashinangni sotib bo'lsa ham, kredit olib bo'lsa ham berasan. Aka, сухой ga haydayman, mashina o'zimniki emas. Kreditim ham bor, просто xotinim kasal bo'lib qoldi. Shunga chiqqan edim. 15 kunlikni yopmaganman, aka, yopmaganman. Ada! Tushundim, bola. Ada!